Assalomu alaykum, yaxshimisizlar, tinchmisizlar? Mana Moskvada ana shu magazinni ko'ruvdim man, ochilganini sizlar Moskvadan ko'ruvdim. Mana hozir kelib o'zim ko'zim bilan ko'ryapman. Tovarlari zo'r ekanda, gap yo'q ekan tovarlari. Mana qarang. Hamma ajoyib tovarlar bor. Arzon, sifatli hammasi. Mana posolkamiz ichiga qurilgan ekan. Ana shunday magazinlardan ko'paysin. Ha, chopib yuraylik, stansiya, shaxsan biz mana shu narsalar olishga qarang. Mana har xil qozonlar, anavilar mana. Ha, ko'rsalar qarang, qanday chiroyli, qanday zo'r, ko'zi qamishadi ko'rsangiz. Mana posolka ichiga yaxshi magazin. Mana bemalol kelib ana shu yerdan shu savdo qilavering mana. 1964mi? Plastik odam. 1964mi? Ha, 1964. 1964. Mana magazin, ha, zo'r magazin mana. Mana telefonlar ham har xili bor mana. Xohlaganingizni olishingiz mumkin kelib. Yurasizmi uzoqqa, shahar boraman, stansiya boraman deb. Posolkani ichida hamma narsa bor mana. Bemalol peshkom kelib, peshkom ketavering. Yo'l ikkalam qilib mana. Mayli, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar, tinch bo'linglar. Hammalaringizga omad.